Shunaqa ayollar bor, eridan ko'ngli sovib ketgan. Boshida erini judayam qattiq sevganda, o'sha yillar davomida berilgan zarbalar, qilingan xiyonatlar, qilingan muomalalar tufayli o'sha ayol kishini ko'ngli sovib ketgan. Bu narsa uchun 1 yil, 2 yil u kamlik qiladida, kamida 8-9 yillik narsa bo'lishi kerak edi bu narsa uchun, bu darajada ko'ngil sovish uchun. Erkaklar juda qattiq o'ziga ishongan holda aytadiku: "Qayerga ham ketasan, kim uylanadi sanga, voy блядь, bolalaring bilan kimga keraksan san?" deydiku. Mana shu narsaga rioya qilgan holda xotinni ko'p dilini og'ritadi. Lekin o'sha ayol kishini ko'ngli qolganidan keyin, endi qo'pol bo'lsa ham aytaman, eri bilan даже bitta to'shakda yotgisi kelmay qoladi. O'sha bitta to'shakda yotadiku.